Aholini arzon va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash dolzarb masala. Mahsulotning tarkibi belgilangan me'yorlarga mos kelishi inson salomatligiga naf keltiradi. Aks holda putur yetkazishi turli xil kasalliklarning tarqalish manbayiga aylanib qolishi mumkin. Toshkent viloyatida bo'lib o'tgan seminarda shu haqda so'z bordi. Toshkent viloyati sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi tashabbusi bilan o'tkazilgan tadbirda qayd etilganidek, pandemiya davri sanitariya, gigiyena talablariga rioya etish, kasalliklarni oldini olish, uni tarqalishiga qarshi kurashishda muhim chora ekanligini ko'rsatdi. Sanoat korxonalarining texnologik jarayonda mahsulotni transportirovkasi, saqlash va sotishda ham ishni to'g'ri tashkil qilish yaxshi samara beradi. Biroq, soha mutaxassislarining o'rganishlari jarayonida ko'pgina tadbirkorlik subyektlarida belgilangan me'yorlari qo'pol ravishda buzilyapti. Sifati kafolatlanmagan mahsulotlar savdoga chiqarilishi iste'molchilarning manfaatlariga zarar keltirmoqda. Xalqaro ekspertlar dengizlardan uzoqda joylashgan davlatlar aholisi iste'moli uchun osh tuzini yodlash tavsiya etiladi. O'zbekistonda ham osh tuzini yodlashning majburiy tartibi joriy qilingan bo'lib, nazorat tadbirlarida mazkur me'yorlarga qisman amal qilmaslik holatlari kuzatilgan. Monitoring jarayonida shu narsa aniq bo'ldiki, O'zbekiston sharoitida aksariyat tuz ishlab chiqaruvchi korxonalar yoki bo'lmasa tayyor tuz mahsulotlarini qadoqlash bilan shug'ullanadigan korxonalar yod mahsulotini juda kam ishlatyapti. Yod mahsulotlarini yetarli miqdorda tuz mahsulotlariga qo'shib beradigan dozatorlar mavjud emas. Ba'zilarda laboratoriyalar yo'q. Mana shuni monitoring qilish orqali nazoratni amalga oshirishimiz, me'yorlarga muvofiq osh tuzini yodlayapmizmi degan savollarga aniqlik kiritishimiz kerak bo'ladi. Nazoratni amalga oshirish barobarida xato va kamchiliklarga yo'l qo'yishga bir imkoniyat qoldirmaymiz. Seminarda oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar, savdo tashkilotlari bilan yaqin aloqalarni o'rnatish, ularga zarur tavsiyalar, maslahat berish zarurligi qayd etildi. Bugungi o'tkazilayotgan seminarda, demak, nazorat qiluvchi organlar tomonidan tadbirkorlik subyektlarida o'tkaziladigan tekshirishlarni, tadbirkorlik subyektlarining huquqlari, qonun manfaatlarini buzmagan holda ularning huquqlarini va majburiyatlarini tushuntirib, belgilangan tartibda o'tkazish lozimligi tushuntirib o'tildi. Tadbirkorlik subyektlaridan ko'pgina kelib tushayotgan murojaatlarni o'rganish jarayonida tadbirkorlik subyektlari o'zlarining mavjud huquqlarini tushunib yetmaganliklari natijasida faoliyatida turli muammolarga uchrayotganligini ma'lum qilgan va mazkur holatlarning yechimini topish yuzasidan o'zlarining takliflarini bildirib o'tishgan. Tadbirkorlik subyektlarida o'tkaziladigan tekshirishlarni kelishuv tartibida amalga oshiriladigan tekshirishlar va xabardor etish tartibida tekshirishlar kabi turga ajratilgan. Qaysi holatlarda kelish tartibida, qaysi holatlarda xabardor etish tartibi to'g'risida to'liq tushuntirishlar berildi. Tadbir ishtirokchilarining bildirgan takliflari, fikr-mulohazalari umumlashtirilib, hukumatga kiritiladigan bo'ldi.